Man shaxmatga kursga bordim. Musobaqa qildim butun maktab bo'yicha. Natija ikkinchi o'rin. Ana. Yaxshi. Biroq bizaga shaxmat через день da bir kun tashlab bir kun. Dushanba, chorshanba и juma. Har doim shu yerga borardim. Ustozim yaxshilar. Lekin man o'zimga ham qiziqish bor. Nasib etsa yana viloyatga olib chiqaman deyaptilar. Yaxshi o'ynagan bachani iloji boricha harakat qilamiz deb o'qib qo'yasizlar. Shunaqa. Man o'zi bir bugunga bir hafta bo'ldim, 2 haftami, bir haftami edi. Medal olsam. O'zim ham bilardim-da shaxmatda. O'zim ham bilardim. Ha, sizlar bilan kechama. Sog' bo'lasizlar.